kimsiz o'zi? Menga buni savol beradigan. Naqo chaqirdinglar mana bu. Yo'q, o'ylaylar. O'tiring. Men siz bilan armani savol javob qilaman. Men naqo qilmayman. O'tiring bo'ldi, gapni so'raymiz bo'ldi. Mana qarang, keling. Hozir men ham tushunmayapman. Eng yomon qilgan xatolaringiz bittasi. Odam o'ldirganman. Hozir bular aytgan gaplariga 100% qo'shilaman. Bo'ldi. Menimcha men ketdim, to'xtataman ijodni. Videolaringizda, rol o'ynayotgan rollaringizda kibr bor-da? Kimdir oldida men og'zimni ochib kulib ingillab o'tirishim shart emas. Men o'zimni birinchi o'rinda hurmat qilaman. Qoniqmagansiz o'sha puldan? Hozir kerak bo'lsa, bir kunda ham topib qo'yishimiz mumkin. Ana. Yuraydi ham. Orqa ko'rinyaptimi? U orqaga qo'yib qo'ygan ekansiz-da o'zi. Ha, yuraydi ham. Chorni bela. Ha, chorni bela. Men ana o'zi yaxshi bo'laman men deydigan joyim bor. O'zi yaxshi bo'laman. Men o'zini gaplashmayman deb. Gapir. Unaqa gaplashmayman. Titit qo'yishgan, so'kmadimmi men lekin. BYD Han elektromobilizani bitta mijozimizga sotdik. U mijozimiz oddiy mijoz emas, bu aslida blogger. Blogger Avazov Azizbek. Azizbek, nima uchun aynan bizning elektromobilimizni xarid qildi va nima uchun aynan bizning avtosalonimizga keldi? Buni uchun un bilan biz iltimos qildik va suhbat qilishga qaror qildik. Oddiygina savol-javob emas, mukammal va qiziqarli savol-javobni biz boshladik. Qani unda kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum, China Motors'ning ashaddiy muxlislari va kuzatuvchilari. Bizaning bugungi mehmonimiz blogger, yosh blogger va o'zini nima deb tushuntirsam bo'ladi. O'zbekistonda butun o'zbeklarni qalbidan joy egallagan yosh bloggerimiz Avazov Azizbek, bugun mehmonimiz. Azizbek, xush kelibsiz. Rahmat. Chaqirganingizga, qimmatli vaqtingizni ayamasdan bizning oldimizga kelganingizga rahmat birinchi bor. Sog' bo'linglar. Ha, keling aziz aka, siz bilan ochiqchasiga gaplashamiz. Ikkita savollarim bor. Aynan sizni kuzatuvchilaringiz ham bor va bizning kuzatuvchilarimiz ham bor. Aynan sizga beriladigan savollardan birinchisi, men savolni to'g'ri tayinlab kelmaganman. Menda shunaqa odat bor, promotion. Ochiqchasi gaplashing odam. Keling, birinchi savolim sizga shundan iboratki, aynan shu blogerlik sohasiga nima turtki bo'ldi? Blogerligami? O'zi 2019-yilda karantin bilasiz, hammani uyga o'tkazib qo'yib majburlab shu ijtimoiy tarmoqni, televideniyani, shu internetda nima bo'layotgan bo'lsa, o'shani ko'rishga majburlaydigan bir vaqtimiz kelib qoldi. Shunaqa vaqtda biz ham shu ijtimoiy tarmoqni kuzatib o'tirib, hamma deganda emas, shu chiqib harakat qilib o'zini qaysidir darajasigacha chiqib, misol uchun bir muxlislariga, kuzatuvchilariga ega bo'layotganlarni ko'rdik. Keyin o'sha payt o'zimga savol berdim-da. Nimaga mana shular qilyapti? Inson odam qilgan narsani odam qiladi. To'g'ri. Nimaga biz qila olmaymiz? Nimaga men qila olmayman degan savol bo'ldi. Keyin shu boshladik. Birinchi faoliyatimni ijtimoiy tarmoqda TikTok degan platforma bor, bilsangiz, ijtimoiy tarmoq. O'sha yerda boshlaganman. Agar mavoda biladiganlar bo'lsa bilishadi. Keyin 2021-yil oxiridan Instagramga o'tish boshladim. Ya'ni o'tkazdim faoliyatimni. Uje TikTok machkina bo'lib ketdi, boshqa bo'lib ketdi. Men o'zimni u platformada ko'ra olmadim. Keyin shu Instagramga o'tdik. O'sha yerda har xil narsalar olib ko'rganmiz. Bitta yo'nalishda ijod qilmaganmiz. Bir 4-5 ta yo'nalishda ijod qilib ko'rganman desam to'g'ri bo'ladi. Shu ijod paytida bo'ladi-ku, misol uchun hammada birinchi ishni qiladi va o'sha ishni qotgan jarayonida qanaqadir tushkunlikka tushish holat bo'ladi, bilasiz-da. Misol uchun qaysidir o'zingiz xohlagan narsangiz chiqmaydi, misol uchun rolikka, misol uchun. Shu paytda shu narsani ko'pchilik tashlab yuboradi. Sizda shunaqa hodisa bo'lganmi hayotingizda? Keyin misol uchun bitta narsani yaratyapsiz yoki qaysidir obrazni chiqarmoqchisiz-u, lekin o'sha obraz sizda chiqmayapti. Bir xil to'xtatib qo'yadi, obrazni o'zgartiradi. Misol uchun jiddiylik yoki sal yengilroq obrazlar bo'ladi-ku. Mana men sizni ko'rganimda to'g'risini aytaman, Azizbek. O'sha bor-ku o'ynaganingiz. Ha, rollarim. Rollaringiz bor, misol uchun hammasi seriozniy rollar ko'pincha. Shu yo'nalishda to'xtab qolgan joyingiz bo'lganmi? Misol uchun shu rol o'ynayotganingizda yo'q, o'xshamayapti, mendan kelmayapti, qo'limdan kelmayapti deb qanaqa tushkunlik bo'ladi? Bo'lgan. Ijodimni umuman bo'ldi, to'xtatdim degan bilan. Bo'ldi, qilmayman, ijod bo'ldi degan paytimda bilmayman, xudo bir
برگم ما یول آچ برگم یعنی بر یعنی دامیت کمزه و شنقه پایتمز بگم بو حادثه 22 یلی یازده بگم بولده منم چه من کبتم تاخت تمنجات دیگه من چونکی باین دیگه یونرشی بار برسیز یومر کلدرش یعنی شوخنه قدر حالتنه قسقه بر دقیقه اکی دقیقه گی صدرب برخنه قدر یومر نی نرسه چخصی برش گریم حالتنه باین دیده و شنقه باین ده آب یورگمز من اوز کلگلی سخنه ده چخمی من حاضر گی پاید ده لیکن آلدن خب کورگمز کلدره دیگه سخنه لده من اون پاید ده چه ایجاد خودش یش کرردم لیکن اینه بیتی اونالش تلا مگم من اوشنده شو یومر نی را نرسه لده اوزم مجبور لب ایده یازب مجبور لب چخار لب آب یوردم همه دیگم از پر ایکی آی چای شنقه ایجاد خب کردی اطراف دیگه لده اوزم تنش لرم باشخله همچه معقولشمده معقولشمده که شکلی که چه هستید؟ بشه پایت البته نمیگه چون که آدم در اخشاوات ده نمیگه من اینگه در اخشمی یپده اخشمی یپده مز من قالبم گه چشمی یپده هنو یومر من ما به یزگی چشمی یپده کلگلی نرسلن خلاش چشمی یپده که یار اویلدم رسته نمیگه با می یپده نقصم بولرکن خنقه یونرشته آبارسم بولرکن اوش پایت ده هم اشلردم سر بمز نمیش خلارد 22 yilda men sotuv menejeri bo'lganman. Sotuv menejeri bo'lganman Toshkent City'da. Toshkent City direksiyasida sotuv menejeri bo'lib ishlaganman. O'sha paytda ham bloger o'zardim, ham ertalab 9 dan kechki soat 6-7 gacha ishda bo'lardik. Yoz payti. Ham o'qiganman ham. Yoz tugaydi, institut boshlanadi. Institut davrida ham ertalabdan 5 gacha institutimiz. Institutdan keyin abitdan keyin shu uy ishlari ota-onamni beradigan vazifalari undan chiqqandan keyin orada shu baxtimizda bo'lgan paytda blok yurg'izardik. Shunda faqat blok yurg'izganingizda kechki payt syomka bo'lganmi shunda? Ha, shunaqa. Ko'proq o'sha paytda kechki payt to'g'ri kelib qolgan. Ha, kechki payt ko'proq syomka bo'lardi. Ertalabki to'g'ri kelib qolsa, yakshanbilarga to'g'rilash harakat qilardi, chunki yakshanba kuni dam kuni hisoblanardi. Bu sohani blogerlikni tanlashga sabab nima? Endi to'g'risini ochiqchasiga finans sabab bo'lganmi yoki misol uchun ishlayotgan joyingiz daromadingiz yaxshi bo'lib turib aytdingizmi misol uchun City'da ishlayman. Ishonasizmi bu blogni men blog yurg'izishni, blogerlikni pul topish uchun boshlamaganman. Chunki oilaviy sharoitimiz ham Xudoga shukr o'zi o'zicha yaxshi holatda bo'lgan. Keyin blogerlikni xuddi hobbi sifatida boshladim. Hobbi degani mana tasavvur qiling, kimdir suzishni yaxshi ko'radi. Ha. Kimdir tosh ko'tarishni yaxshi ko'radi, kimdir yana qanaqadir mashq boshqa. Xuddi shunaqa kabi menda hobbilarim ichida shu blogerlik bor edi. Endi zalga ham chiqqanmiz va boshqa. No'q. Blogerlik o'zgacha mani qanaqa desam, kasb emas, shu bir yaxshi ko'rgan yo'nalishlardan biri. Xuddi kimdir rasm chizish yaxshi ko'radiganlar bo'lsa, xuddi shunaqa blogerlik qilish, ijtimoiy tarmoqda videolar olish, montajlar qilib chiqasiz, shunaqa edi menda. Bora-bora shu kasbga ham demaymiz-ku, shu hobbim mani shu kasb darajasigacha kelyapti. To'g'ri, Azizbek, qarang, ko'p blogerlar hozir endi baribir yangi chiqayotganlar bor, baribir bilmayman-ku. Endi ko'pi baribir daromadga taqaladi-da, to'g'risi bekitmaslik kerak bu narsani. Bizni ko'rayotgan blogerlar, misol uchun, biz bilamiz ular qancha summa topishini, misol uchun, to'g'rimi? Har bitta posti, reklamasi, falon pul millani gapirishadi-ku. Sizda ham bo'lganmi, misol uchun, endi men to'g'ri savol beraman, noto'g'ri bilmayman-ku, ichimdagini gapiraman. Siz mana shu blog yurg'izayotganingizda, misol uchun, men reklamani qilsam, men mancha pul topaman. Chunki boshqalar ham bari topadi-ku o'sha pulni, to'g'rimi? Misol uchun, sizda ham bari o'tganmi shunaqa narsa? Demak, men ko'tarilsam, ko'proq shu xalqqa tanilsam, ko'proq pul topaman degan tushuncha bo'ladi-ku baribir hammada. Ha, tushunarli. Ba, pulga borib taqalib qolish mumkin deyman-da. Agar tanganing ikkinchi tomonini qarasak, agar rivojlanib ketib shuncha pul topishi mumkin edi degan xayol o'tgan bo'lishi mumkin. Albatta. Chunki siz aytyapsiz, men menejerlikda, sotuv menejerlikda ishlaganman deb. Sotuv menejerlikda endi aytasizmi yo'qmi, qancha daromad topishingizni bilmadim. Qancha daromad topgansiz?
4 million 5 million olganman. Oyiga topgansiz. Ertalabdan kechgacha o'tirib 4 million 5 million. Qoniqmagansiz o'sha puldan va yana hobbini rivojlantirgansiz, shu bu hobbining orqasida men yaxshi daromad topaman degan tushuncha bo'lgan. To'g'rimi? Xuddi shunaqa. Yaxshi. Hozir kerak bo'lsa, bir kunda ham topib qo'yishimiz mumkin. Ana, shuni aytmoqchiman-da, to'g'risini aytaman-da. Ana ko'pchilik blogerlar bari shuning orqasidan tirichilik qiladi-da. Birinchi boshda hobbi bo'ladi, keyin o'zini ko'rsatish boshlanadi. Endi Azizbek ko'ngingizga olmayin-u, bizani o'zbeklarda emas, butun o'zi odamzotda yulduzlik kasali degan narsa bor. Ha, bilasiz-ku, yulduzlik kasali odamlarnicha shunaqa qilib qo'yadi, o'zi bilmay qoladi-da. O'zini ligrovka qila olmaydi-da. Endi uni hozir ko'pchilik uni kibrga yoyishadi. Bunga nima deysiz? Mana men ham kibrliman-u. Balki men kimgadir, kimga qanaqa hech kim bilmaydi. To'g'ri, qo'shilaman bu fikringizga ham. O'zim ham ko'rganman yaqqol, kim qanaqa ish blogerlikka birinchi qadamni qo'yayotganimizda kim qanaqa edi, hozir kim qanaqa darajada pastda qolib ketdi, kimdir o'tib ketdi, kimdir ko'proq daromad qilyapti, kimdir salomatligi o'zgargan bo'ladi albatta. Yulduzlik kasalligi endi obunachi, odamlar uni tanishni boshlaydi, ko'cha-ko'yda rasmga tushaylik, sizni tanidim, ijozingiz bunaqa, ijozingiz bunaqa. Xuddi shunaqa bo'lgani sari o'zi odam o'zini yo'qotish boshlaydi. Qanaqadir o'zincha anaqa deb biladi. Pozitsiyasini egallash boshlagandan keyin. Mana obunachilarim biladi o'zi qanaqaligini. Qo'ldan kelgancha og'ir bosiqlikda. Bu kibr emas, og'ir bosiqlik kibr emas. Kimlardir mana bunaqa kiyinib yuribdi, mana bunaqa ijod qilar ekan. Ba'zi ijodlarimiz orasida misol uchun sal o'zimizni viqorli tutamiz-da. O'shanda o'ylashadi, bu bola kibrli ekan deb o'ylashadi. Lekin inson bilan suhbat qilib ko'rib, qanaqaligini bilib olishadi masalan. O'shunaqa negativ gaplarga yoki qanaqadir sizga o'sha shu bola Azizbek kibr bo'lib ketgan degan odamlarga, ba'zi eshitasiz-ku, to'g'rimi? Ularga qanaqa qabul qilasiz shu narsani? Ko'pchilik qabul qila olmaydi-da. Bilasizmi? Mana holatda nima qilaman? Avvalambor orqada gapiradigan o'zi orqada. Shunaqa orqada qovursin. Yuzimizga kelib gapira olmaydi hech kim. Mamnaqa ekansan, unaqa ekansan deb. Lekin unaqa deydiganlar uchun bittagina javobim bor. Inson avvalambor o'zini komfortiga qarab ish tutadi. Tanishdi. Aynan kimdir oldida men og'zimni ochib kulib ingillab o'tirishim shart emas. Va seriozni o'tirdi degani birovni mensimayapti, hurmat qilmayapti degani ham emas. Hurmat qilgan hurmat topadi. Men o'zimni birinchi o'rinda hurmat qilaman. Shuning uchun o'zimni shunaqa tutaman va mana shunaqa o'zini viqorli tutadiganlarni kibrli ekan deysam, noto'g'ri. Noto'g'ri. Shu. Azizbek aka, yana bitta narsa savol kelib qoldi-da. Endi ko'ngingizga olmaysiz endi. Sal odat shunaqa. Mana shu videolaringizda, o'ynayotgan rollaringizda kibr bor-da? Yo'q, men sizga nisbatan emas, rollaringizga nisbatan kibr bor-da. Sizni ko'radiganlaringiz, balkim sizni shu podpischilaringizni ichida ham bar bo'ladi-ku negativ degan narsa bo'ladi. Hech kommentariyada bar shu kibrli bo'ladi, rol o'ynagandan keyin kibrli bo'ladi degan tushuncha bo'ladi-da. Shunaqa savollar tushganda sizga bar to'g'ri kommentariyada ham yoki yuzma-yuz ko'rishganingizda ham misol uchun ko'cha-ko'yda yo'lda misol uchun to'xtaganda ey assalomu alaykum oka yo'q bu yoq so'rashadi ey oka man sizni umuman boshqacha kibrli deb o'ylagandim deydi deyishadi bo'lgan degan emas bu so'z bo'lgan hayotingizda eng yomon qilgan xatolaringiz bittasi eng yomon qilgan xatom o'sha xatoni boshqalarga taklif qilmaysiz o'sha narsani eslasangiz hali ham yuragingiz qanaqadir notinchroq bo'ladi eng yomonlaridanmi hozir bilasizmi ko'pligidan yo ko'pligidan ajrata olmayapman yoki umuman bo'lmaganidan o'ylanib qoldim to'g'risi bu savolni eng yomon ishim eng yomon ishim eng yomon ishim nima bilasizmi xato deb bilamiz xato sifatida agar ko'radigan bo'lsam yoshmiz jizzakimiz qonimiz qaynab turgan holatda bo'lamiz ba'zi payt eng yomon ishlarimdan biri deb bilaman shu xato qilib yoshlik qilib shu onamga ba'zida qattiq gapirib qo'ygan bo'lsam shunaqa bo'lgan ko'ngillarga ozor berganman shu mana shu eng mani yomon ishlarimdan biri deb o'ylayman qolgani o'z yo'lida to'g'ri kutaveradi eng yomoni shu man uchun ko'chada
مثلا چون برای این کوچیز یورام زد آشناهاین اول پاتش لیدینگ نرسه بار باشه تنگ لیب بکیت کنی زدن که گن بلوکی رو خوش باشه کنی زدن که گن یا اون طرف استی آشناهاین لریزد یا که اول پات لریزد خانه کد اوزیگی بگم من نصبت اوز گردم اوز گرمانم اول کورس این آنو نه اوزش شو خزوده چون که منی اول پات لر مال کوره داده بگن اوز گرش بگن یو جایدن آقاین لب پیدا و خالده یو جایدن جگر لب پیدا و خالده او طبیعی او ایز ایسک آقاین لب بر پیت لب مثلا بر پیت لب ساچون او تیپه دانتر و کلگه لب بسه حاضر او بمان یاش دیگم دیگه آقاینمو دیدی گل لب پیدا بگن یوغم از بار بگن خالد اون خلقه از حال از نمیده بشور خلقه بار لیکن بگن اگر سوالی سوالی چونگی دوست هست داره اتیز پرست ما ارتا دیگه مناسبتیز خنقه باید مناسبتیم مثال چه من نقرین سیزی خالی چکم تنمیده خالی بلوک یروخ زمی اپسیز لیکن منیجر خالی همشتلو هستیز لیکن اولپتی اترگنیزی خم منه اوزن ساخسی بولده اولپتی چه خاند اترگ اپلش اتکنیزی او پاید دیگه بلن حاضرگی تنقلی بلوگر مثال چون عوضو فرقه آدم مثال اگر کچه اپ کتب زور باب کتسیز همان بلردم زور باب کتشنه دیده هیچ بلاغه ایرشمسیز چونچه حرکت لرز برتیم باسته انا قده اوزه هیچ بلاغه ایرش آمسلگه آمسلگه دیشد بو بار گبتی؟ بار گبت وشان چون من فقط مقصدم اطراف دیگله اخشمیده قولینن کمیده دسیم شانی این بلوگ نیرو صوت کننده جده جده کب اطرافم دیگه در حتی که این یقین آقاین لرم یزم گیتمسیم لیکن سل بلدرده شده کریم از اخشه تامیسن دیگه نرسن بچ که نرسن یا که خوی سنگم از سنگم از خلوینن کمیده دیگه نرسن لرم بیرشکن من بیت مقصدم شنقه ایشان مگن آدم لگه کرست خوش اصلا ده سیز کم قولیدن قالده کم سیز قولیدن نمه کلده کم من قولمن نمه کلده یعنی هم حرکت خوام من نه که کورساتش که نو شو پاید که اگر ایرشکن نرسه لارم بالا دیگم باسه که انچه منچه نرسانه کورسات آلدم ده بلمن حاضر کن گچه شو کن گچه البته یعنی بون نه که مقصد لارمزه بار بزه تختت قویانمز یوغ اب بولده شوی کنده ایرشکن ده بایل میله بو ایرشوات که نرسه لارمز بر اوچه ده حالت کیناگه تکلیف کلش کن ما؟ البته جدا کوب مرده اینن حاضرگی آوات کن کانتنت لرم ده آخرگی پایتی کانتنت لرم نه اینکین سریال لگیم تکلیف لات شده لیکن بلسم من سریال نه یومان کرب خوگانم گه اوه دیارلی روشچه سوزلان اشلات میلی چون گوز من ناتخ مندی روشچه سوزلان اشلات مسلی که حرکت خلما بر یل بریارم یل دن بره سریالارم زگه بگن نفرتم آشکن یعنی یامان کار پالش موضوع بیت بگن چون ما موضوع بیت لیگی دیم مس سویه برای این چورنده جدا پسی وات د اکین چورنده آلا دیگن انسال شو ویدیو د اونی وات کن انسال گه بیرل وات کن رول او انسالانی که مس ده اوله o'zini rolini chiqazib berolmaydigan insonlarni berishyapti ikkinchisi shu uchinchisi o'sha aytganingizdek mavzular juda bir xil to'rtinchisi bizda o'sishga harakat emas borgan sari pastga harakat bo'lyaptida shu uchun ham seriallarimizda ko'rinish bersam hozirgi holatimni yanayam man yerga urib qo'ygan hisoblanaman deb o'ylayman demak hozirgi endi darajangizni ya'ni o'zingizni darajangizni o'zingiz tushirib qo'yishingiz mumkin shunaqa ko'pchilik tavsiya ham bermay qo'ygan bundan keyin lekin aytishadi kimlardir siz hozirgi o'ynayotgan aktyorlardan ko'ra ancha yaxshisiz boshqa lekin maqtanishmas kibrlanishmas o'rtoqlar man o'zimni zo'r demayman aytilayotgan gaplarni aytyapman yana bu urin yana ko'taryapti degan tushuncha bo'lmasin tushuncha bo'lmasin chunki bu bilan bizni aytayotganimizdek hayotiy haqiqat hech qanaqa kelishuv asosida emas shundoq lo'p mo'lo gaplashilgan hodisa yuz ming o'tirib ular ham o'zlari bilmagan holda savol beryaptilar man ham shu savollarga savollardan suhbat davomida savol javob bo'lyapti xuddi shunaqa kelishilmagan joyda savol javob bo'lyapti azizbek bitta moshina olgansiz aytasizmi aytmaysizmi aytaman obunachilarimizga sizlarni obunachilarga xudo xohlasa kimgadir havas kimgadir balki oddiy moshina bo'lishi mumkin lekin
Yıllar davomida qilgan maqsadlarimiz orasida aynan mana shunaqa avtomobil olish niyatlarimiz bor edi. Mana Alloh nasib qilgan ekan, aynan shu sizlarning avtosalondan olish peshonamizga yozilgan ekan, keldik. Xudo xolasa bu yangiligimizni aytamiz. Nomi? Nomi BYD Han. Allohim, shu o'g'limni martabasini ulug'qa, menga berganini o'rnini Allohim to'ldir o'zing. Mana shu do'konga ham baraka kirsin, ishlaringiz rivojini bersin. Bar davom bo'lsin har bir ishlaringiz. Omadingni bersin o'g'lim. Hammaning kelajak porloq bo'lsin. Butun dunyodagi o'g'lonlarga baxt tilayman, shuni qatoriga senga ham chiroyli baxt, chiroyli omad tilayman. Ishlaring rivojini bersin. Amin. Alloh akbar. BYD Han. Arka ko'rinyapti mı? O arkaya qo'ygan ekansiz-da o'zi. BYD Han. Shu orqada turgan mashina. Bu darajaga erishishingiz ba'zi etap-etap qiyinchilikdan o'tgansiz. Ha. Har bitta qiyinchilikdan o'tgansiz. Negativdan bo'lgan, zarba ham bo'lgan sizda, finans tomonidan ham qiynalgansiz, to'g'rimi? Shu darajaga yetishish uchun, misol uchun o'pt oshgansiz-da o'sha, to'g'rimi? Malaka oshib bo'ldi, hayotiy tajriba hamma narsa oshgan. Hozirgi yangi chiqayotgan blogerlarga yoki endi boshlamoqchi bo'lgan, baribir aytadiki, Instagram iPhone'ni qabul qiladi, misol videolarini. Men shunaqa tushunaman, ko'pchilik ham shunaqa tushunadi. Lekin qo'lida iPhone yo'q, o'zini lekin ko'rsatishga harakat qilayotgan, hali ko'zida olovi bor yoshlarimiz bor-da. Ularga qanaqa tavsiya bera olasiz? Shu darajaga erishish uchun baribir qiyinchilik bo'ladi. Birinchi tavsiyam doim aytaman, qayerga borsam shu blog yurg'izmoqchiman deganiga qo'rqmaslik, tamam. Agar blog yurg'izish boshlamoqchi, endi faqat blog emas, umuman bu mana shu dunyoda nima ish boshlasangiz ham qo'rqish yo'lini topish uchun. Yo'lini topish uchun qo'rqmaslik kerak. Masalan, agar mana shu choyni olib ichish uchun ham qo'rqsam, to'kilib ketishi mumkin, sinishi mumkin deb o'ylasam, og'zimgacha yetib kela olmasligi mumkin. Lekin men qo'rqmasdan shuni icha olaman. Qo'rquvni yengiglar. Sizlar misol uchun ko'zingizga yetyaptimi, atrofdagi quvvatni o'zingizni solishtirishga uncha ulgurmanglar. Balki solishtirayotgan odamingizdan ko'ra kuchliroq bo'lishingiz mumkin. Solishtirayotgan odamingizdan ko'ra sizlarni yutug'ingiz boshqacha tomondan ko'proq bo'lishi mumkin. Qo'rqmanglar. Blok yurg'iz hamma inson blok yurg'iza oladi. Blok yurg'izish degani bu qanaqadir bir qo'rqinchli narsa emas. Birinchi o'rinda qo'rquvni yo'qotish. Ikkinchi o'rinda meni beradigan maslahatim blok yurg'izmoqchi bo'lganlarga o'zingizlarning yo'nalishingizni topish. Ya'ni bo'p yurgan yo'nalish emas, yoki yangi yo'nalish olib chiqish kerak, yoki bo'p kelayotgan yo'nalishlarning orasida eng zo'ri bo'lib chiqa olish kerak. Shu. Endi Azizbek bitta qarang, to'g'ri aytib zo'r maslahat berdingiz. Lekin blok yurg'izishda ham shunaqalar bor-da, to'g'risi men o'zim sizga ham yoqadimi, yoqmaydimi bilmayman. Menga lishni yoqmaydi. Misol uchun o'g'il bolalar g'alat qiluvlar bilan chiqadi-ku. Ishto bu o'zini ko'rsatish yoki o'zini tanitish, misol uchun reklama olish bor-da. Men sanab o'tmayman, lekin bor. Lekin bizni o'g'il bolamizda hammamiz erkakka tegadigan, ha, o'shunaqa to'g'risida ham. Bu misol uchun bitta bola bo'lishi mumkin. Sal yengil tabiatlar bor, lekin o'zida qanaqadir qirrasi bor. Men o'sha odamga misol uchun men tavsiya beraman, men o'zim bloger emasman, men tavsiya beraman. Lijba o'zingga erkakka xos misol uchun xususiyating bilan chiqqan. Bor-ku blogerlar orasida. Bor, shunga aytaman-da. Shunaqasidan bitta ikkitasi. Ha. Ularga nima deysiz? Ular yo'nalishni topish kerak. Endi o'zingni qaysi yo'nalishing ochiq bo'lsa, o'sha yo'nalishing emas-da. Misol uchun tipa shu o'zingga nasriyatingga tegmaydigan, oringga misol uchun o'zbekligingga misol uchun tegmaydigan qanaqadir yo'nalishni olib chiqqan deb tavsiya bersangiz, menimcha Alloh ustiga Alloh nur bo'lar. Misol uchun siz ham misol seriyasini tanlagansiz. Masalan, sizning rolingiz zo'r, menga yoqadi. Yaxshi o'ynaysiz. Albatta. Albatta, endi iloji boricha aynan bitta endi hammaning fikri bor. Hozir bular aytgan gaplarga 100% qo'shilaman. Shu har qanaqa erkak kishi bo'lsa, agar erkak kishiga xos bo'lgan misol uchun vayn bo'lganda ham
Vine ham misol uchun qiziqchilarimiz oldin yashagan, oldin bo'lib o'tgan, misol uchun mashhur qiziqchimiz bor-ku. Hojiboy Tojiboyev, masalan, Avaz Oxun, qiziqchi bular, lekin bular qiziqchilikni juda ham me'yorida yetkazib bera oladigan. Mana misol uchun qiziqchilik, ya'ni Vine yo'nalishida olasizmi? Iloj boricha shu erkaklik xususiyatini yo'qotmagan holatda o'zingizga yarashadigan narsani olsangiz, xudo xolasa sizlarni kuzatuvchilar, sizlarni obunachilar saviya jihatdan ham, sizni kuzatish jihatdan ham, ertaga qo'llab-quvvatlash jihatdan ham siz olayotgan kontentingizga yarasha javob qaytarishadi. Menimcha agar shu gapini mag'zini chaqsangiz, xudo xolasa o'zlarga qanaqa yo'nalishda faqat shu noto'g'ri xayolda emas, Azizbek to'g'ri aytayotdilar, chunki nimaga? Bizni bari o'zbekmiz, millatimizga qanaqadir dog' tushishini xohlamaymiz. Daji bular ham va men ham bizani kuzatuvchilar ham menimcha xohlamasa kerak. O'shaning uchun to'g'ri tavsiya deb bilaman, bularning fikrlariga men 100% qo'shilaman. Yana qanaqa savol bersam bo'ladi? Yangi bizani kuzatuv boruvchilarga, ya'ni sizni o'zingizni shu auditoriyangiz, bizani auditoriya hozir baribir kuzatadi, kelamiz suhbatimizdan. Ularga qanaqadir yengilliklaringiz bormi yoki yangi qanaqadir yo'nalish qo'yasizmi? Balki ular ham kuzatishadi, balki kutishadi. Sizdan nima deb? Yengilliklarimiz ko'p. To'xtamaymiz biza. Bizani obunachilar, xullas bizani kuzatib boruvchi obunachi deymiz yoki kuzatib boruvchilar deyveramiz. Chunki ijtimoiy tarmoq juda katta xalq tarmog'i bo'ladi. Hisoblansa, misol uchun hamma ham bizga obuna bo'lmasa kuzatish imkoniyatiga bemalol ega. Huquqi bor, o'shaning uchun kuzatuvchilarimiz desak to'g'ri bo'ladi. Kuzatuvchilarimizga xudo xolasa yengilliklarimiz juda ham ko'p. Birinchi eng asosiy yangiliklarimizdan bugungi mana shu o'tirgan salondagi yangiliklarimizdan birini aytdik. Bu bizning mashinamiz. BYD Hunt. BYD Hunt. Bu darajaga erishib olsam bo'lmagan o'rtoqlar. Hozir ozgina ichimda xursandchilik bilan aytaman. Bu xursandchilik bor. Yana ham yangiliklarimiz bor oldinda. Xudo xolasa kuzatib borishsin. Guvoh bo'lishadi. Boy aytib o'tganimdek, bu biz maqsad qilib qo'ygan, biz orzu qilgan narsalarimizdan bir xamir uchidan patir. Biz ko'p narsalarni xudo xolasa maqsad qilganmiz. Xudo xohlasa obunachilarimizga, obunachilarimiz o'rtasida notiqlik, nutq bo'yicha ham bir yengilliklarimiz bor. Inshaalloh ularni saviya jihatdan, ilm jihatdan ham ularga ayrim yo'nalishlarda dars berishlarni ham niyat qilganmiz. Dars eng zo'r narsa. Eng bizada niyat xalqni saviyasini buzish emas. Aksincha xalqqa faqatgina ma'naviy jihatdan yo bir ilm bilim jihatdan qo'limizdan kelganicha o'zimizda borni berish. To'g'ri yo'lda, noto'g'ri yo'lga emas, to'g'ri yo'lga borish. Xudo xolasa niyatlarimiz ko'p. Azizbek, bitta savol. Yoningizga tegan bo'lsa ham beraman. Yo, mayli. Nimaga aynan China Motors'dan mashina xarid qildingiz? China Motors'dan deysizmi? Chunki nimaga aytaman, hozirgi kunda juda ham ko'p avtosalonlar, konkurent juda ham katta. Albatta. Narx-navolar bilasiz, har xil narx-navolar. Nima uchun aynan China Motors'dan xarid qildingiz? Xo'p. To'g'ri, aytvas, konkurent juda ko'p, aylanib ko'rdik bozorni. Boshqa bozor deganda, mashina bozori emas, shu aynan avtosalonlar nuqtai nazaridan aytganda, shu avtosalonlarni ko'rib chiqdim va aynan sizlarni, ya'ni China Motors'ni tanlaganim sababi bu yerda xodimlarni muomalasi juda yaxshi. Boshida kelganimdan nima so'rashingizdan qat'iy nazar, qanaqa holatda, hammasi joyida. Hattoki xuddi ofitsialni dilerda qilib ularni ham o'zini servislari bor ekan. Bemalol mashinada muammo bo'lsa, boshqa bemalol garantiyalar berishar ekan. Xuddi ofitsialni dilerda qilib shu tomonlari yoqdi menga. Shu jihatdan narxlari ham juda o'rtacha, inson arzon emas, lekin to'g'risini aytaman, qimmat emas. Shunaqa endi aytmoqchi edim. Aytavering. Arzonlikka arzon emas, qimmat bo'lib qimmat emas, shu o'rtacha narxda
shu ko'rganlarim orasida boshqa jihatlarni ham hisobga olib, shu narx bularga yaxshi, zo'r deb mana keldim. Xudo xolasi sizlar kelsanglar ham adashmaysizlar, tavsiya qilamiz shu hafta savolni. Aziz bir ishonch bildirganingiz uchun rahmat kattakon bizga. Sizdagi mijozlarimiz ko'p bo'lishini biz ham xohlaymiz. Samimiy inson Azizbek. Hammaga taklif qilaman. Xolisinglar kelinglar, ko'ringlar. Misol uchun bu yerda ana kak butdan olib chaynam o'tirsak, hamma qilishamiz. Bu maqsad. Azizbekni prosta suhbatni olishimning sababi kimlagadir foydamiz tep qolsin. Bu bola misol uchun o'zi oyoqqa turib, o'zi ko'tarilib, misol uchun har xil dakkilardan o'tgan, har xil qiyinchilikdan o'tgan o'ta olmayotganlarga motivatsiya olinglar. Odamlarga iltimos ham qilganmiz. Ha, payt kelgan yordam beringlar video olishga deb. Shunaqa vaziyatda bo'lgan. O'shaning uchun Azizbek, yana bitta oxirgi savolimni beraman. Endi u shaxsiy savolim-ku, sizning shaxsiy hayotingizga taalluqli, ya'ni misol uchun ko'pchilik etmaydi sirini. Qancha daromad topasiz shu blog orqasidan, yuritish orqasidan? Bu hammaga qiziq. Qiziq, to'g'ri, lekin bu sir bo'lib qola qolsin, lekin alhamdulillah oylikka o'tirib ishlaganimdan ko'ra hozir bemalol xohlagan paytimda, xohlagan davlatimda dam olib yurib, yana kelib, ijodni davom ettirib, hayotimni yana ham go'zalroq yashashimga yetadigan mablag' topib yashaydigan holatdaman. Bu gapingizdan keyin davlat ishxonasida hech kim ishlamay qo'ymaydimi keyin? Yo'q, nimaga? Davlat ishxonalarida haqqi. Albatta, davlat ishxonasida ishlaydigan odamlar bor. Davlat ishini bitta joyda o'tirib ishlash yaxshi ko'radigan odamlar bor. Bor, lekin siz topayotgan daromadni davlat ishlaydigan topmaydimi? Ayo, unaqa demayman. Bu o'shanga yarasha bizda ham harakat, mehnat, mas'uliyat. Mas'uliyat bitta videoni olib, montaj qilib chiqazguncha ishoning davlat ishida o'tirib, bir oyda asab buzarlik qilgani bilan orada teng bo'lib qoladi. Davlat ishxonasida stabilni, sizningkida bilmaysiz, ertaga bormi, yo'qmi, to'g'rimi? Bu tomonlarni to'g'ri aytdingiz, shu minuslarni ham aytishimiz kerak. Blog, ya'ni ijtimoiy tarmoq bugun bor. Ertaga yo'q bo'lib qolishi mumkin. Bilib bo'lmaydi. O'shaning uchun xalqimiz o'zi tushunadi, biladi va misol uchun hozir aytibman, mana shu konfetni, masalan, konfetni mintolini men yeyishim mumkin. Siz yemasligingiz mumkin, to'g'rimi? To'g'ri. Men bu inson yeyotdi deb o'zingizni majburlamaysiz-ku, yeyolmasangiz ham. O'sha boshqa ishda ishlaydiganlar ham xuddi shunaqa. Buni faqatgina to'g'ri tushunish kerak, to'g'ri anglay bilish kerak. Agar ko'zi yetsa, shu sohaga, shu yo'nalishda o'zim ko'ra olaman, qila olaman degan odam, pajalsa. Biz qancha konkurent bo'lsa tayyormiz, baribir zo'rdan zo'r chiqadi-ku. Shogird olasizmi, olmaysizmi? Hozir o'zi juda ko'p takliflar bo'lgan, ishoning. Hozir endi niyatlarimizda bor. Bu yengilliklarimiz orasida bor degan. Bor, xo'sh kelibsiz. Xudo xolasa, kelajakda deganda shu 1-2 oy, 3 oyning ichida balki xudo xolasi bo'lib qolishi. Balki keladi kimdir. Misol uchun Aziz aka o'rgating. Yo'q, keladi emas, kel bo'lgan ham juda. Ha, o'rgating deydi. Balki kimdir bilim yoki ilm yoki yo'nalish yoki hunar o'rgatish kerak. Albatta, bu ham xuddi mana yoshligimizda bizda bo'lganda, otalarim, otam masalan so'rardilar, o'g'lim, qiziqishing bormi? Masalan, kimdir sartaroshlikka shogirdlikka olib qo'yadi, kimdir ustachilikka. Masalan, uchun o'zini kasb bo'lsa, shogird qilib o'zi oladi farzandini. Bu ham bizning yo'nalishimiz ham shogird qachon olinadi o'zi? O'sha qaysidir yo'nalishda bir necha yillik tajribaga ega bo'lgan inson, har xil chig'irlardan o'tgan insonga u odam bilgani uchun shogird qo'yiladi. O'shani hozir keltirib tushuntirib bermoqchimiz, ayrimlar nima mabodo mana ko'p tanimaganlar hali o'zi yosh ko'rinyapti-ku, shogird qayerdan oladi bu deydiganlar uchun. Biz ijtimoiy tarmoq yurg'izish bo'yicha 4 yil 5 yillik tajribaga egamiz. 4 yil 5 yil misol uchun bu kichkina muddat emas. Misol uchun qaysidir ishda ham ishlasangiz 4 yil 5 yil ichida qancha narsaga erishasiz. To'g'ri. Xuddi o'shanaqa. O'zi bitta biznesni ham misol uchun to rivojlantirgunizcha unga tikkan pulingiz, ya'ni occupancy chiqarish uchun 5 yil. Albatta. Xuddi shunaqa bu sohada ham pasti shunaqa ekan. 4 yil 5 yil. Bizni keyin yana bir narsa, hozirgi holatimizga biz 4 yil 5 yil oldin hatto men xayolimga ham kelmagan. To'g'risi. Bunaqa bo'ldi. Ochiqcha aytaman. Maqsadlarim orasida bo'lgan, lekin 4 yil 5 yil oldin, misol uchun mana shu mashinani men demak 2024-yilda haydayman degan narsa menga maqsad bo'lgan, orzu bo'lgan. Lekin
Şu maksadım sarı toxtamadım, hareket kıldım ve 4 yıl, 5 yıl içinde bana o neticesini korsadım. Allah'a şükür. Az bir rost ama çok intervjuyla da, mesela çünkü şu tanıklı bloggerle, tanıklı artistle, mesela çünkü, yani tanıklıyla, mesela çünkü, o şu adamla fakat olgu, ben kutmagandım, ben bulmagandım, şu dereceki çıkışım mı degen kub yap aylanan. Bilesin bana, hossuz diyeyim şu dersanı kuzettim de. Ben etemendim, özüm kuzettim, götürsem bir kıladı, şuna kadar intervjuyledi. Rostan şuna kadar mı? Az... Ne, aynen, ne var? Bana, misal için, bana, lübü kodda, misal için, halk tanı bugün, misal için, artist boladım, yok mesela blogger boladım. De, şu dereceki erişizge, deydi, hancı, ne makiliş gereydisi, faqat olg'a yurish kerak, faqat olg'a qadam bosish kerak. Ha, chunki hamma kulcha o'ynarsan aytib qo'ysiz bu video. Yo'q, shu xalq shu narsani xolaydi-da, tushunasizmi? To'g'ri, hamma narsa Allohdan. Allohdan, to'g'ri, avvalambor Allohdan. Men harakat qiling, agar o'sha yo'nalishda Alloh bermasa, yuqtirmasa, bir tiyin, to'g'risi, bir tiyin, lekin Alloh beraman desa, hech gap emas. Hech gap emas. Soniya ham ko'plik qiladi, to'g'risi. Şu işinizden çıkmaya durup ben ya ki hemen arasında ayrılışmam mümkün ya ki uzun bilmeye nersegeyim erişip çıkışım mümkün. Şu hafta salonu kelimem uzun bilmeye nersegeyim bana erişip çıkıp gitmem. Bilmeye halatı. Az bir han harit kıldılar bize de. Bilmeye halatı. Bilmeye halatı. Ya Allah'tan olsun diye. Bir deyende kildiler. Misal ki han olaman deyip kime gelin bölüşler mümkün. 100% ben han olaman deyip kime gelin bu hafta salonu. O da şuna kadar. Rahmat azbe, suhbat uchun, qimmatli vaqtingiz ayamaganingiz uchun ham rahmat. Rahmat sizlarga. Sog' salomat. Tabriklayman. Yaxshilikka mening. Hammaga nasib qilsin, shunaqa yaxshi kunlar sizga rivoj tilayman. Doim shu fursatdan foydalanib sizlarni kuzatuvchilarga, meni kuzatuvchilarimga inshaalloh bunaqa avtomobillardan ham ilohim bizga ham nasib qilsin deydiganlarga hasad bilan emas, havas. Inson avvalambor havas bilan qarash kerak. Biz ham havas bilan qaraganmiz shu paytgacha. Bundan keyin ham ko'cha-qo'yda o'zimizdan yaxshiroq insonlarni ko'rsak, havas ko'z bilan qaraymiz. Va Alloh yetkizsin bizga ham deymiz. Xudo xolisa, mana shunaqa avtomobillarni ko'rgan paytda, mana shu onajonlarga topshirishini ko'rgan paytda biz ham havas qilganmiz-da. Va havasimizga Alloh yetishtirdi, qarang. Inshaalloh. O'shaning uchun hozir bu videoni ko'rib turganlarga shunaqa Manam yeti. İlohim otamga, onamga, akamga, ukamga, yaqinlarimga mana shunaqa avtomobil sovg'a qilib mana shunaqa xursand kunlarga, xursandchilik kunlariga yeti deganlarga xudo xolasi kamida shunaqa avtomobillarni tilab qolaman. Kuzatib boraveringlar. Zo'r tilayman. Yaxshi-yaxshi videolarni, kontentlarni undan buyog'iga yana berib boraveramiz, qo'llab-quvvatlanglar. Chana Motors'ni yangi boshlagan mana shunaqa savol javob loyihalariga omad, rahmat. Var davom bo'lsin. Birinchilar qatorida bo'lganimizdan xursandmiz. Xudo xolasi keyingilarni ham kuzatib boramiz. Inshaalloh. Sog' salomat bo'linglar, hammalarga rahmat. Hammaga rahmat. Charchamanglar, sog' bo'linglar.